bozmay oynadı. 5 marta mağlup oldu. 34 ta gol urdu. 14 tagini top o'tkazdi. Va bugun g'alaba qozonsa jamoa endi Baqoyev to'g'ri taktika tanlagan bo'lsa, bu xabardan chiqib qolib olishi mumkin. U ham durang bo'lishi mumkin. Endi g'alaba ham ko'zlangan tabiiyki bu yerda o'yinlaringizni ko'rib turibsiz. Buxoro bugun qanday taktika asosida o'ynaydi? Jamoa 4 uslubdan foydalanadi. Samvel Babayan esa Navbahor futbolchilarini maydonga mana shunday ko'rinishda joylashtirgan. 4 2 2 futbolchilar aytib o'tdi uchrashuvdan oldin. Bahsga start berildi o'yinda Navbahor boshladi. Biz jamoalarga omad tilab qolamiz ana endi ta'kidlarga e'tibor qarataman. Keyin hakamlardan Buxoro ligida qolish uchun kurashayotgan mana shu jamoalar o'yin sifati ham ancha tushib ketdi. Buni yaqqol ular raqiblarga qarshi kurashlarni ko'ryapmiz. Turon tiklanib olgandek bo'ldi Metallurgga qarshi durang, lekin bu o'yin ham biroz tugadi. Qarqalay Metallurgni ketma-ket ikki uchrashuvdagi ishonchli g'alabasidan keyin ko'pchilik jamoani safarda Turonni mag'lub etishi haqida gapirgan. Nima bo'ldi-yu, o'ynatadigan bo'lsa, orada terma jamoaga futbolchilar borib keladi. Oxiriga kelib qoliqish yuzaga kelishi mumkin. Bu uzoqni o'ylangan qaror bo'lishi mumkin. Bir marta ko'ramiz hozir. Jamoa sardori to'pni egallagandan keyin ichkariroq uzatib to'p qo'lga tegdimi yo'qmi degan savolga javob qidirilyapti. Ibrohim Yo'ldoshevning tanasiga qo'l yopishgan edi. To'p borib qo'l ochkolar farq bor edi 3 tani tashkil etishi mumkin. Nasaf esa Paxtakor bilan ochkolar farqini shunda hozir ham 4 tagacha qisqartirdi. Faqat Paxtakor bugun qanday o'ynadi degan savol bor. Durang bo'layotganda hozir men shu uchrashuvni so'nggi daqiqalari natijasi haqida aytaman. 84-chi daqiqa Rubin Xebay Andijondan shunday xabar keldi. Andijon hisobda oldinga chiqib olgan. Bu Navbahor muxlislarini albatta xursand qildi. Dahshat. Hozir esa mana bunday kirib borildi. Men ikkinchi o'yin natijasiga chalg'iganimda Oston Urunov to'pni egalladi, keyin u yiqildi, keyin Toma Tapatadze Temirxo'jaga yetkazdi, u darvozaga zarba berdi, to'sin titrab ketdi, to'singa tegib to'p qaytib ketdi. Ozgina qoldi. Va Oston Urunovga nisbatan işte, qo'pollik bormidi, yo'qmi degan savol ham. To'p yuqoridan yetkazib berilsa hamma yuguradi. Yaqinroqqa. Mana endi Iskandarov oldinroqqa. Lekin oyog'iga tushmadi. Hujumchi emasligi pand berdi. Onyor Abdumannopov, Muzaffarxon Mo'minov, Shahboz Jo'rabekov, Luka Chermel hamda Usmonali Abdukarimovlar zaxira futbolchilari ketdi hozir. Adashmasam bu yerda Farrux Ibrohimov bilan to'qnashuv yuzaga keldi. Ancha jiddiy bo'lishi mumkin. Bir endi ostida bunaqa holat yuzaga kelishi mumkin. Jahon chempionatida aytilgan bo'lgan jamoalarda. Demak, Jamshid Iskandarov to'p yonida. U hozir gol urdi mana shu tarzda. Qanday ijroni amalga oshiryapti Iskandarov. Yana bir super ijro. Iskandarov peshona Iskandarov. Mana e'tibor bering. Chap oyog'ida to'pni darvozaga mana shu tarzda yo'lladi. Darvoza ustuniga to'p tegib to'rga borib tushdi. Qobiljonov tashlandi, kech qoldi. Ancha kech qoldi. To'p kirib ketganidan keyin tashlanyapti. Qoyil Jamshid Iskandarov. Mana vaziyatni kuzatamiz. Yuqoridan to'p ko'tarildi va Buxoro golga yaqin keldi, ozgina qoldi. To'p o'tib ketdi hammadan, yerga tegib sapchib keyin Ibrohimov ham to'p yo'nalishini o'zgartira olmagan ekan. Yo'ldoshev esa unga tegmaslikka harakat qildi, yiqildi lekin Ibrohimov. Hujumlarning birida jarima zarbasi ishlandi 33 daqiqada. Jamshid Iskandarov esa o'zining super zarbasi bilan jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Uning zarbasi darvoza ustuniga tegib darvoza to'riga borib tushdi. Brunol Navbahor oldinda tarqaldi. Juda muhim o'yinga aylandi. Andijon Paxtakor bahsi va 2-0 shunday. 2-0 va o'yindan tashqari holat. Darvoza tomon zarba berildi. Keyinchalik darvoza
ustuniga to'p tegib qaytdi. Keyingi zarba to'rdan joy egalladi. Ha, mana bu yerda ofsaydda qolib ketgan futbolchi keyin kirishdi. Temurxo'janing zarbasiga aniqlik ozgina yetishmadi. Mana Temurxo'ja gol urishga yaqin keldi. Keyin esa o'rnidan turib Jamshid Boltaboyev gol uryapti. U yiqilganda hech kimga xalaqit bermadi. Gol bo'lganida amalga oshirdi. Bugun chiroyli gollar kuni ekan. Buxoro esa jarima maydonchasiga yaqinlashdi. Stanislav bu ish to'xtadi. Barretar qidirdi, yuqoridan oshirdi. Havoda kurash va qanday imkoniyat yuzaga kelgandi hozir bizning 8-yilda. 25 yoshli Muhammadjon Rahimovda hozir gol urish uchun o'yinni yanada qiziqarliroq o'tishini ta'minlash uchun Buxoroni hisobda tenglashib olish farq chaqirdi. Xo'sh, nima bo'ldi? To'p golga tegdimi yo'qmi? Mana shu kadr ko'rsatadi. Diyorbek Ortiqboyevning qo'liga to'p tegdimi? Norxonov qaytarib yuboryapti. Diyorbek Ortiqboyev to'pga qo'lini cho'zyapti. Tikkandek ko'rindi, takrorlanadi, yana bilmadim. Hakamlar stop kadr qilib to'xtatib ko'radi. To'xtaganda istagan joyida to'xtatib ko'rish mumkin. O'sha to'xtagan joyida qo'lga to'p tekkan bo'lsa, hakam ishonch hosil qilib penalti beradi. Agar tegmagan bo'lsa, bermaydi. Va hozir hech narsa yo'q deb baholadi. Erkin zarba qaytdi. Yana chap oyog'ida tepmoqchi. Yo'q, Tapatadze tepdi. Jamshid ko'rsatib qo'yish kerak. Bunga qarab tepishni o'z mashg'ulotlarida ham ko'rinyapti. Uruna forma qaytdi. Xatoga yo'l qo'ydi. Qayumov undan to'pni olib qo'ydi. Tezlik namoyish etdi. Ikkita o'yinchidan o'tib ketdi. Yuqoridan to'pni oshirdi. Yusupa. Hujum davom etyapti. Yana ichkariga ko'tarildi. Qayumov zarba berdi. Hech kimga tegmadi. To'p tashqariga chiqib ketdi. Sibek Qayumov. Ofsayd yo'q. Zo'r to'xtatdi. Yomon tepmadi. Qayumov Buxoroning mumkindagi eng kuchli futbolchisi. Oldinroq Temurxo'ja mana shu tarzda to'pni tepgan edi. To'xtatmasdan turib zo'r tepdi, lekin yashirin zarbada maydonda qoldi. O'yinning so'nggi daqiqalari qiziqarliroq o'tyapti. Tezlik Temurxo'ja ortga. Jamshid Jamshidlar bir-biriga to'pni yetkazdi. 14-chi raqam Boltaboyev oldinroqqa. Doniyor Abdumannopov ichkariga pas berdi. Juda yaxshi o'ynadi Boltaboyev. Aldab o'tdi, pas berdi. Zarba 2-0. Do'stlar, Asadbek Sobirjonov Buxoro darvozasini ishg'ol etyapti. Qiyin o'yinda 80. Mana Jamshid Boltaboyev bu vaziyat qahramoni. U zo'r aldab kirib ketib Sobirjonovga ajoyib pas berdi. O'zi boshlanishida ikkita Jamshid hujumni boshlagandi. Abdumannop davom ettirib, Doniyor ham ichkariga Jamshidga zo'r pas berdi. Mana shu joyda Jamshid bitta aldamchi harakat, keyin pas, keyin esa Sobirjonovdan zarba. Qobuljonov to'pni qaytarish mumkin edi. Ozgina kuchi yetmadi. Zarba kuchlilik qildi. Qo'liga tegib to'rga bordi. Bu safda ishtirok etishi bu jamoalarni ancha holdan toydiradi. Temurxo'ja gol urdi. Temurxo'ja Abduxoliqov juda chiroyli tarzda to'pni darvozaga yo'lladi. Hozir 22 metrlardan turib Temurxo'ja o'ng oyog'ida zarba berishga qaror qildi va muvaffaqiyat qayd etyapti. 3-0. Bugun ham 3 ta gol urdi. Babayan bugun ham 3 ta urdik debdi. Ha, mana Novxor haqiqatdan ham endi katta jamoaga aylanyapti. Bu klub ishonch bilan safarda 3 ta gol uryapti. Turonni 5-0 ga yengdi. Orada Chempionlar Ligasida Mumbayni 3-0 ga yengdi. Bugun Buxoro safari ular uchun 3 ta gol taqdim etdi. Temurxo'ja juda zo'r tepdi. Mana qarang. Doniyor Abdumannov oshirdi. Temurxo'ja to'g'riladi, tepdi. Darvozabon tashlandi, ulgurmadi. 3-0. 3 ta futbolchini o'zi bilan olib ketdi-da Abdumannov. Temurxo'ja esa tayyorgarlik bilan tepdi. Zarba kuchli edi. Golni mana shunday nishonlayapti. Anchadan beri o'yini Buxoro-Navbahor bahsi tugadi.
Navbahor safardan 3-0 hisobdagi g'alaba bilan qaytmoqda. 33-chi daqiqa Jamshid Iskandarov burun gol. 88-chi daqiqa Asadbek Samatov qolamiz. Chempionat qiziqarli davom etyapti. Chempionlik poygasida kurash avjida. Nasaf Nefchi, Navbahor. Ular endi paxtakorni taqdim etyapti. Shu nuqtada xayrlashamiz. Uchrashuvni Abdulla Nurmonov sharhlab bordi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.